Filtrlangan mineral suv ishlab chiqarish biznesiga kirish haqida reja qilyapsizmi? Ishni nimadan boshlash kerak? Qancha investitsiya talab etiladi va eng muhimi, bu biznes sizga qancha foyda keltiradi? Bugun biz barcha savollarga javob beramiz. Liniya ishlash tartibi, kutilayotgan daromad va kerakli maslahatlar. Loyihani diqqat bilan kuzatishni, yaqin insonlaringiz bilan bo'lishishingizni xohlaymiz. Zero bunday video loyihalar mamlakatimiz bo'lajak tadbirkorlari uchun aniq bir reja va maqsad sifatida xizmat qiladi. Agar bizni qo'llab-quvvatlamoqchi bo'lsangiz, videoga like bosishni unutmang. Keyingi loyihamizni shu videoga 2000 ta like to'plaganimizdan so'ng e'lon qilamiz. Hali ham kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, hoziroq obuna bo'ling. Oldinda yana juda qiziqarli videolar kutib turibdi. O'zbekiston suv tanqisligi darajasi yuqori bo'lgan dunyoning 164 mamlakati ichida 25-o'rinni egallaydi. O'zbekistonda toza suv tanqisligi 2030-yilga kelib 7 milliard kub metrga yetishi mumkin. 2050-yilga kelib esa 2 baravarga, ya'ni 14 milliard kub metrga yetadi. Suv inson hayotining ajralmas qismi. Vaqt kelib u eng qimmat resursga aylanadi. O'zbekistonda suv tanqisligi yil sayin ortib bormoqda. Bu esa qadoqlangan suvga bo'lgan talabni keskin oshirmoqda. Yuqoridagilarni hisobga olib, Afex Group kompaniyasi xalqaro standartlarga to'liq mos keladigan idish hajmi 0,5 litrdan 2 litrgacha bo'lgan avtomatik filtrlangan gazsiz suv ishlab chiqarish liniyasini tavsiya qiladi. Liniya soatiga 1000 litr suv qadoqlash quvvatiga ega bo'lib, to'liq avtomatik tarzda ishlaydi. Ishlab chiqarish liniyasi quyidagi bo'limlar va uskunalardan iborat. Avtomatik PET idish shakllantirish tizimi quyidagilardan iborat. Suvni tozalash tizimi quyidagilardan iborat. To'ldirish va qadoqlash tizimi quyidagilardan iborat. Ishlab chiqarish liniyasi tarkibida 22 ta uskunalar mavjud bo'lib, uskunalar haqida to'liqroq ma'lumot olish uchun Afex Group mutaxassislari bilan bog'laning. Uskunalarning umumiy qiymati $122.500 ni tashkil qiladi. Bu narxga siz uskunalarni Afex Group kompaniyasining Toshkent shahrida joylashgan omboridan qabul qilib olasiz. O'rnatib berish xarajatlari esa qo'shimcha kelishuv asosida amalga oshiriladi. Shuni eslatib o'tamizki, ushbu turdagi uskunalarning yuqorida keltirilgan narxdan arzon va qimmat variantlari ham mavjud. Bu uskunalarni qay darajada avtomatlashtirishga bog'liq. Albatta, xarid qilishdan oldin Afex Group mutaxassislari sizning talabingizdan kelib chiqqan holda loyihalar taqdim qilishadi. Batafsil ma'lumotlarni www.afex.uz rasmiy veb-sayti va ekraningizdagi telefon raqamlari orqali olishingiz mumkin. Shuningdek, ekraningizdagi raqamlarga qo'ng'iroq qilgan holda kompaniya mutaxassislari bilan uchrashuv belgilab, loyiha doirasida suhbatlar va muzokaralar olib borishingiz mumkin. Tanlovda adashmang. Loyihani uzoq yillik tajribaga ega bo'lgan Afex Group mutaxassislariga ishoning. Ishlab chiqarish binosi esa uzunligi 25 metr, kengligi 10 metr, balandligi esa 4 metrdan kam bo'lmasligi lozim. Bino Sanitariya epidemiologik osoyishtalik va jamoat salomatligi qo'mitasining 2023-yil 19-dekabrdagi qaroriga muvofiq ta'mirlangan bo'lishi kerak. Birinchi navbatda suv manbaini aniqlab olishimiz kerak. Liniyamiz yer usti va yer osti, ya'ni artizan suvlari bilan ishlashga mo'ljallangan. Bizning misolda yer osti suvdan foydalanamiz. Dastlab xom suv artizandan suv saqlovchi tankerga yo'naltiriladi va filtrlash tizimiga yetkazib beriladi. Ichimlik suvini tozalash murakkab va bosqichma-bosqich amalga oshiriladigan jarayondir. Dastlab mexanik filtrlash orqali qum, zang va boshqa yirik zarrachalar ushlab qolinadi. Keyin faollashgan uglerod filtri suvdagi xlor va noxush hidlarni yo'q qiladi. Suv yumshatish tizimi qattiq minerallarni kamaytirib, quvurlarni himoya qiladi. Teskari osmos orqali suv molekulyar darajada tozalanadi. Yakuniy bosqichda ozon va ultrabinafsha sterilizatsiya yordamida suv dezinfeksiya qilinib, ichish uchun mutlaqo xavfsiz holga keltiriladi. To'liq tozalangan suv nejaverka asosli suv saqlovchi tankerga yo'naltiriladi. Yuqoridagi jarayon bir xil vaqtda avtomatik PET idish shakllantirish uskunasi PET kapsulalardan baklashga shakllantiradi. Uskuna 1 soatda 3000 donagacha baklashka ishlab chiqarish quvvatiga ega. Tayyor bo'lgan baklashkalar konveyerlar bo'ylab qadoqlash bo'limi tomon harakatlanadi. 3 tasi birdan monoblok avtomatik suv to'ldirish uskunasi ushbu ilg'or uskuna ichimlik suvi qadoqlash jarayonini 3 bosqichli avtomatlashtirilgan tizim orqali amalga oshiradi. Idishlarni yuvish, to'ldirish va qopqoq yopish. Yuqori aniqlik, tejamkorlik va gigiyena talablariga mos aniqlik bilan u samarali ishlashni ta'minlaydi.
Uskunada rotatsion 8 ta chayish, 8 ta suv to'ldirish va 3 ta qopqoq yopish boshlari mavjud bo'lib, dastlab idishlar chayish boshi orqali yuqori bosimda chayib olinadi. So'ngra yuqori aniqlikda idishlar suv bilan to'ldiriladi va qopqoq yopish boshi orqali yuqori bosimda yopiladi. Shu tariqa PET idishga to'ldirilgan suv konveyer bo'ylab yurib, yorug'lik tekshirish uskunasi yordamida ishchilar nazorati ostida tekshiriladi. So'ngra idish ustini quritish orqali havo bosimi yordamida idishlar ustki qismi quritiladi. Endi idishlarga yorliq yopishtirish, sana qo'yish, markalash va bloklash qoldi. Idishlarga yorliq yopishtirish jarayoni ham avtomatik tarzda amalga oshiriladi. Zamonaviy uskuna idishlar konveyerlarda yurish tezligiga qarab turib, rulon shaklidagi PVC plyonkalarni kesib, idish ustiga kiyintirib turadi. Maxsus qismlar esa plyonkani kerakli joyiga tushishi uchun xizmat qiladi. Yorliq idishga joylashtirilgach, u maxsus parli termotunnellardan o'tadi. Ushbu tunnelda berilgan issiqlik bug' yordamida yorliq idish shakliga moslab tortiladi va choksiz yopishtiriladi. So'ngra idishlarga ishlab chiqarish sanasi va yorliq muddati lazer markalash uskunasi yordamida tushiriladi. Lazer markalash uskunasi yuqori aniqlikda idishlarni konveyerda harakatini aniqlab, belgilangan maydonga sana va yorliq muddatini tushiradi. Konveyer bo'ylab PET idishlar so'nggi bosqichdan biri bo'lgan idish ustiga yorliq yopishtirish uskunasi yordamida PET idishlari qopqoq qismiga data matrix, ya'ni unikal identifikatsiya raqami yorliqlarni yopishtirib beradi. Bu turdagi yorliqlarni mahsulotni kuzatish va nazorat qilish, soxta mahsulotlarga qarshi kurash, sklad va logistika tizimini avtomatlashtirish hamda soliq tizimiga integratsiya qilish uchun qo'llaniladi. Tayyor bo'lgan suvlar avtomatik bloklab qadoqlash uskunasi yordamida to'plam qilib, plyonka yordamida bloklanadi. Uskuna tizimga oldindan kiritilgan sanoq tizimi orqali idishlarni sanab, kerakli hajmda to'plam qilib avtomatik tarzda qadoqlaydi. Shuning bilan mahsulotlar sotish uchun tayyor holga keldi. Endi esa barchasini ipidan ignasigacha hisoblab chiqamiz. Qancha chiqim, qancha daromad, hammasini sodda tilda tushuntirib beramiz. Yaxshilab joylashib oling. Oldinda qiziq jarayon. Bu imkoniyatni faqat Afex Group kompaniyasi rasmiy YouTube kanalida taklif qiladi. Jarayonni soddalashtirish uchun 1 litrlik idishga qadoqlash suv misolida ko'rib chiqamiz. Dastlab kerakli xom ashyolarni xarajatlarini aniqlab olib, mahsulotning tan narxini chiqarib olamiz. Demak, xarajatlar: PET kapsula 333 so'm, qopqoq 91 so'm, yorliq 169 so'm, termoplyonka donasi uchun 95 so'm, texnik suv tozalash xarajatlari 90 so'm, data matrix kodi 68 so'm, data matrix bosish 40 so'm. Jami xom ashyo xarajatlari 886 so'mni tashkil qilmoqda. Endi bo'lsa ishlab chiqarish hajmini aniqlab olishimiz kerak. Liniyamiz 1 soatda 1 litrlik suvdan 1000 dona ishlab chiqarish quvvatiga ega. Bir kunda 22 soat 3 smenalik ish vaqtida 22000 dona, 26 kunda esa 572000 dona 1 litrlik suv ishlab chiqaradi. Endi 26 kunlik doimiy xarajatlarimizni aniqlab olishimiz lozim. Elektr energiyasi 56 million 511 ming so'm. Ishchilar oyligi 6 kishidan 3 smena uchun 18 kishi 4 milliondan 72 million so'm. Marketing 20 million so'm. Bino ijarasi 47 million so'm. Transport xarajatlari 15 million so'm. Uskunalarga xizmat ko'rsatish 10 million so'm. Kutilmagan xarajatlar uchun 8 million so'm. Ishchilar ovqatlanishi 11 million 700 ming so'm. Uskuna amortizatsiyasi 19 million 528 ming 80 so'm. Xom suvdan 30% yo'qotilish 2 million 772 ming 720 so'm. Barcha doimiy xarajatlarimizni oylik mahsulotga bo'lib chiqamiz, ya'ni 572 ming donaga. Ko'rib turganingizdek, bir mahsulot uchun doimiy xarajatlarimiz 459 so'm 79 tiyinni tashkil qilmoqda. Xom ashyo 886 so'm, doimiy xarajatlarimiz 459 so'm 79 tiyin. Shunda bir dona 1 litr qadoqlangan suv tan narxi 1345 so'm 79 tiyinni tashkil qilmoqda. Bozorda ishlab chiqaruvchilar shu turdagi suvni zavod narxida 1800 so'mdan 2200 so'mgacha sotishmoqda. Keling, bir mahsulotni minimal narxda, ya'ni 1800 so'mdan sotamiz. Shunda har bir mahsulotdan 454 so'm 21 tiyin foyda qilamiz. Liniyamiz 26 kunlik ishlab chiqarish hajmi 572 ming dona. Shundan 1800 so'mni 572 ming dona mahsulotga ko'paytiramiz. Ko'rib turganingizdek, 26 kunlik daromadimiz 1 milliard 29 million 600 ming so'm. Endi xom ashyo va doimiy xarajatlarimizni hisoblab chiqamiz. Xom ashyo uchun 506 million 792 ming so'm. Doimiy xarajatlar uchun
262 million 999 ming 880 so'm. Jami xarajatlarimiz 769 million 791 ming 880 so'mni tashkil qiladi. 1 milliard 29 million 600 ming so'm daromadimizdan umumiy xarajatlarimiz 769 million 791 ming 880 so'mni ayirib tashlaymiz. Shunda sof foydamiz 259 million 808 ming 120 so'mni tashkil qilmoqda. Sof foydamizdan 15% daromad solig'ini ayirib olamiz, ya'ni 38 million 971 ming 218 so'mni. Shunda qo'limizda qoladigan soliqdan keyingi sof foyda 220 million 836 ming 902 so'mni tashkil qilmoqda. Yakuniy xulosaga kelsak, bir dona 1 litrlik mahsulotning tan narxi 1345 so'm 79 tiyin, sotilish narxi 1800 so'm, ishlab chiqarish hajmi 572 ming dona. Sof foyda soliqdan keyin 220 million 836 ming 902 so'm. Ko'rib turganingizdek hisob-kitoblarimiz 1 litrlik qadoqlangan suv misolida ko'rib chiqildi. Shuni aytib o'tishimiz kerakki, yarim litr va 1,5 litr qadoqlangan suvlarni daromadi yuqorida hisob-kitoblarimizdan biroz farq qiladi. Ya'ni 1,5 litrli suvni daromadi biroz ko'proq bo'ladi. Yarim litrlik suvning daromadi esa aksi. Liniyamiz esa barcha turdagi suvlarni ishlab chiqarishga mo'ljallangan. Bu bozorga 2 litrlik bo'lgan suvlar bilan kirishishimizga bevosita xizmat qiladi. Video biznes loyiha birgina soatiga 1000 litr avtomatik suv ishlab chiqarish misolida ko'rildi. Afex Group mutaxassislari sizning istagingiz va byudjetingizdan kelib chiqqan holda sizga turli quvvatga ega bo'lgan ishlab chiqarish uskunalarini taklif qiladi va siz azizlarni Afex Group ofislarida kutib qoladi. Ajratgan vaqtingiz va e'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi video biznes loyihalarida ko'rishguncha deb qolamiz.